Assalomu alaykum. Xudo xohlasa, mana bitta 27 kilovat Yo'qon центробежный, самодельный центробежный насосimiz yurdi, xudo xohlasa. Приёмник buyog'i mana bunaqa, mana xonadan tortyapti. Ketgan 310 metr ketgan. Kimga kim shunaqa nasoslar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib olasizlar. Xudo xohlasa, nasosimiz. Hozir sekin borib ko'rsatamiz. Mana, xudo xohlasa, mana shu yerdan ketgan 350 metrga. 50 metrdan kelyapti. Hoji, 350 metrmi? 360 ham bor. 360, 360, mana suvga chiqishini qarang. Даже yarim metr oshiq otib beryapti. 200 talik полиэтилен tuba kelgan. Mana shu 1,5 metr. Ha, 1 metr oshiq otyapti, xudo xohlasa. Bas. Yaxshi, xudo xohlasa, suvi. Ha, bu suv. Hali grubindan deb beraman-da. O'chiraymikin, ha? Toshishni boshladi bu narsa.